statistik ma'lumotlar yaqaraganda sayyoramizdagi eng qiziqqon ayollar Avstraliyada yasharkan. Endi isbotni keltiramiz. 2012 yil avgust oyida Avstraliya muxbirlari uchun olamshumul axborot paydo bo'ldi. O'z dugonasini erining avtomobilida eri bilan o'pishayotganini ko'rib qolgan Sidneylik ayol dugonasini mashinadan tushirib, tasavvur qiling, shu darajada hech qanday qurolsiz do'pposlaganki, u shifoxonaga ham yetib bormay, yo'lda jon bergan. Shundan keyin Sidneylik ayollar o'rtasida erini hatto hamkori bilan ko'rib qolsa ham, o'sha ayolni do'pposlash ancha vaqtgacha moda bo'lgan ekan. Shu kabi modaga to'la ma'lumotlarini Turfa Olam hozirgi videoroligi orqali sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda amerikaliklar bir yilda sport oyoq kiyimi uchun tasavvur qiling, yiliga kamida 125 milliard dollar sarf qilar ekan. Birgina 1975 yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida 100 million juft sport uchun mo'ljallangan oyoq kiyimi sotilgan ekan. Oyoq kiyimiga ip bog'lash 1790 yilda Angliyada o'ylab topilgan. Shungacha oyoq kiyimlarda bog' yoki ip bo'lgan emas. Bu ma'lumot ham Angliyaga tegishli. 18 asrda bu mamlakatda ko'zoynak ko'z ko'rish qobiliyatining pastligi uchun emas, balki moda uchun taqilgan. Bu paytda ko'zoynaklarning aylanalariga hatto oltin simlar ishlatilgan va ayrimlarida hatto oyna ham bo'lgan emas. O'rta asrlarda yaponiyalik ayollar orasida tishlarini qora rangga bo'yash modaga aylangan bo'lsa, hatto hozirgi kunda ham Hindistonda ko'pchilik ayollar tishlarini qizil rangga bo'yashar ekan. Bu esa erkaklarning e'tiborini tortishni eng oson yo'li sanalarmish. Bu usul hind erkaklari orasida qonli tishlar nomi bilan atalar ekan. Hozirgi kunda oyoq kiyimlarining o'ng va chap oyoqqa moslab chiqarilgani bor. Bu ma'lum, ammo bu ham o'z navbatida bir vaqtlar kashfiyot bo'lgan ekan. Angliya qiroli Georg 4-chi davrigacha odamlar Yevropada ikki oyog'iga ham bir xil oyoq kiyim kiyishgan. Georg 4-chi esa bundan farqli o'laroq saroy etik do'ziga har oyog'iga alohida poyabzal tikishni buyuradi. Bu esa tez orada butun Yevropaga yoyilib ketadi. Fransiyada o'limga hukm etilgan odamlar to gilotinda qatl joriy etilgunga qadar bolta yordamida kallasi tanasidan judo etilgan. Endi moda haqida. O'limga hukm etilgan odam bolta ko'targan jallodga bir vaqtlar pul berishi Parijda modaga kirgan ekan. Buni hukm etilganning qarindoshlari tushunmay, jallodga to u ishni yakunlaguncha tanga pul otib turishgan ekan. Aslida esa jallodga pul hukm etilgan tomonidan uni qiynamay o'ldirishi uchun berilgan ekan. Shu kungacha eng ko'p sotilgan va nafaqat Parijda, balki butun dunyoda bir necha yillar davomida modaga aylangan Chanel atari 1969 yilda shunday yo'l bilan reklama qilinganki, bu reklama uni shu yilning o'zida rekord natijada sotilishiga sabab bo'lgan. Reklama haqida qisqacha: 1969 yilda kompaniya yangi atir ishlab chiqaradi va kompaniyada xizmat qiladigan yosh xodima Louvre muzeyiga kiraverishda o'sha atirni odamlar ko'z oldida bilmasdan sindirib yuboradi. Aytishlariga qaraganda bu ifor haftalab Lurga kiraverishda o'zini taratib turgan ekan. Biz Xitoyning tarixiy filmlarida erkaklar sochini chiroyli va uzun bo'lganini ko'ramiz. Bu esa 1644 yilda Manchjurlar Xitoyni bosib olgandan keyin Xitoyga kirib kelgan sharmandali moda ekan. Manchjurlar bo'ysunmagan va asirga olingan Xitoy erkaklarini sochlarini olib, faqat o'rtasida soch qoldirishgan. Bu ular uchun sharmandalik belgisi bo'lgan. Keyinchalik esa bu modaga aylanib, to 1912 yilgacha Xitoyda amalda bo'lgan ekan. Videoga like bosishni unutmang. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz yoqtiradigan ma'lumotlar oldinda.